Assalomu alaykum, hurmatli onlayn trening kanali a'zolari. Bugun men uchun juda ham ajoyib kun bo'ldi, chunki men mana shu onlayn treningni boshlaganimga iyul, avgust, sentyabr, noyabr, dekabr 6 oy bo'lgan bo'lsa, 6 oydan beri birinchi marta bitta o'quvchimdan sovg'a olishim. Shunchaki minnatdorchilik sovg'asida. Sovg'ani katta kichigi bo'lmaydi, lekin bu sovg'a Buxorodan keldi mana. Mana. Mujizga. Bu kiygan. Mana buni siz yemishki. Bu meni hamkorim Sharif opaga. Buni bir begim degan opamiz, mana menga mana brasletni yuborgan opamiz yubordi. Juda ham xursand bo'ldim. Ya'ni bu yerda insonga nima uchun sovg'a keladi? Ya'ni nima uchun o'zi o'ylagan narsasi yoki pul bo'lib keladi? Yoki bo'lmasam kimdir tomonidan tekinga beriladi. Ya'ni inson qachonki o'zidan ana shu sovg'aga arzirli ko'p energiyani chiqaradigan bo'lsa, koinot yetkazib beraveradi xohlagan narsani. Mana misol uchun men hozir mana bitta atirni ana shuncha bir shunga yarasha ish qilibman, shunga yarasha mana energiya tarqatibman, mana keldi. Ha, endi agar men misol uchun endi xudoyim beraman desa, Malibu ham shunaqa oddiy bir atirni singari bo'lib turib, sovg'a bo'lib kelib qolishi mumkin. Men bunga ishonaman albatta. Lekin begim opaga katta minnatdorchiligimni bildiraman. Juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Sovg'a olish baribir boshqachada. Hammalarga omad tilayman. Kim o'ziga nimani orzu qilgan bo'lsa, nimani maqsad qo'ygan bo'lsa, hammalar maqsadlar yetinglar. Albatta, sizlar so'ranglar. U so'ragan narsani katta kichigi bo'lmaydi. Xudoyim beraman desa, sizga har tomonlama yetkazishi mumkin. Faqat bunga ishonch va harakat. Sizlar bilan Ihsonov Tohirjon bo'ldi. Ko'rishguncha.